Bilasizmi, yaqinda qizim telefon qildi. Hayajonda turmush o'rtog'i bilan kelishmay qolgan. Indamasdan eshitdim. Oxirida gaping tugadimi dedim. Ha dedi. Bo'pti, kechroq gaplasharmiz, band edim dedim. Trubkani qo'yib qo'ydim. Yarim soatdan keyin telefon qildi. Mam, hammasi yaxshi, xavotir olmang, kelishib oldik dedi. Bilasizmi, buvim doim aytishardi, er-xotin urushi doka ro'molni qurishi, ya'ni yarashishlari uzoqqa bormaydi. Shu paytda faqat bitta narsani eslataman qizimga. Bu insonsiz yashay olasanmi? Agar javobing ha bo'lsa, ikkinchi savolimga javob ber. Bu insonni yonida boshqa insonni tasavvur qila olasanmi? Shundan keyin hammasi joyiga tushadi. Turmushga bergan qizlaringiz bilan muomala qilganda bitta narsani unutmang. Biz ayollar doim hissiyotlarimiz bilan yuramiz. Shu sabab siz qizingiz sizga o'zini muammosini gapirayotganda kuyovingizni ko'zingiz oldingizga keltiring va indamasdan quloq soling. Kelishib olishadi.